Yurtimizning tabiiy iqlim sharoitida yetishtirilgan sarxil meva sabzavot mahsulotlariga jahon bozorida talab oshib bormoqda. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida eksportyor korxonalarga bir qator talab qo'yiladi. Mahsulotning ekologik tozaligi inobatga olinadi. Anor va xurmo mevalarining pishib yetilishi hamda eksportini amalga oshirish davri inobatga olinib, o'simliklar karantini va himoyasi agentligi tomonidan dolzarb 15 kunlik e'lon qilindi. Bundan asosiy maqsad mevali bog'larga jiddiy zarar keltiruvchi komstok qurti va anor mevaxo'ri hasharotlarga qarshi uyg'unlashgan kurashni tashkillashtirishdir. Ayni kunlarda Toshkent viloyatida ham mavjud anorzorlar, xurmo bog'lari ko'zdan kechirilyapti. Zararkunandalarga qarshi ta'sir choralari ko'rilmoqda. Ana shunday nazorat tadbirlarining navbatdagisi Qibray tumanidagi Haydarov Murod fermer xo'jaligi anorzorida o'tkazildi. Anor mevaxo'ri asosan anorni tepa qismidan kapalak shaklda bo'ladi. U tuxum qo'yilgandan keyin u tuxum anorni ichki to'qimalarini yemirib, keyinchalik u qurtga aylanadi. Qurtga aylangandan so'ng aholi iste'molida eng xavfli tomonlardan biri anor sharbatini ichiga qurt triklayin joylashib olish ehtimoli juda baland. U iste'mol qilgandan keyin insonni salomatligiga xavf tug'dirishi yuqori. Shuning uchun feromon tutqichlar qo'yilyapti. Qaysi hududda qancha miqdorda anor pashasi tarqalmoqda, o'shani prognozini qilib turib, shunga qarab bizlar biologik kurash olib borish ma'qul ko'ryapmiz. Zarar ko'rganlarning yerda xavfli jihati shundaki, qish mavsumida zarur tadbirlar bajarilmasa, hasharot keyingi yilgi hosilga ham ta'sir ko'rsatadi. Bog'larni jiddiy zararlaydi. Agar kuz-qish mavsumida jiddiy kurash olib borilmasa, erta bahorda gullagan vaqtida gulg'umbagini ichiga kirib joylashib olinadi. Buni natijasida 50-60% gacha hosildorlikni yo'qotishimiz mumkin. Keyingi yilgi hosildorlikka ta'sirini kamaytirish maqsadida yaxob berish kerak. Yaxob berganda qurtini yo'q qilib olsak, bizlar keyingi yilda yuqori hosildorlik ko'rsatkichiga erisha olishimiz mumkin. Amaldagi tartibga ko'ra bog'larda karantindagi zararli organizm aniqlansa, bir sutka ichida agentlikka xabarnomalar yuboriladi va ushbu hudud karantin nazorati ostiga olinadi hamda holat yuzasidan tuman, shahar hokimlariga taqdimnomalar kiritiladi. Qayd etish joizki, dolzarb 15 kunlikda eksport qilinishi kutilayotgan anor va xurmo mahsulotlarini qadoqlash jarayonlari ham xalqaro fitosanitar talablarga muvofiqligi nazoratga olinadi.